Assalomu alaykum, hurmatli gazo tushunavandalari, hurmatli youtuberlar, aka, uka, opa, singillar. Siz bilan har doimgidek men Kamina Turayev, Akmaljon va Akmal uz jamoasi. Bugungi kunimizning haqiqiy qahramoni, flagmanlarni kushandasi, IQ Z9 Turbo telefonini obzorini qilamiz. Aytishingiz mumkin, Akmal, qo'ysang-chi, qanaqa flagmanlarni kushandasi. Endi diqqat bilan eshiting, naqd $260. Albatta bu Xitoydagi narx, siz nimalarni olgan bo'lasiz. Birinchisi, Snapdragon 8 Gen 3 protsessori, albatta S pristavkasi bilan, buni ham hozir tushuntirib o'taman va bundan tashqari 6000 amperga ega bo'lgan va 80 wattlik quvvatlagich bilan jihozlangan. Aytishlarga qaraganda tinimsiz ishlatsangiz 16-17 soatga yetadi deyishyapti. Va $200 ichida sizga naqd AMOLED display 144 Hz'li ekran bilan jihozlangan. Kameralarga keladigan bo'lsak, 50 megapiksellik Sony'ning asosiy kamerasi, frontal kamerasi esa 16 megapiksel. Mana yana endi ayting, nima yana $200 qanaqa bunaqa xarakteristikali telefonlar ola olasiz? Hozir mana shu syomkaga ketayotgan Realme GT 5 Pro telefoni ham naqd $600 olingan. Deyarli yarim narxiga siz xuddi o'sha telefonni o'zini olasiz. Endi nima gapim to'g'ri ekanmi, haqiqiy flagmanlar kushandasmi yo'qmi, pastga tushib turib izohlarda o'z fikringizni qoldiring. O'zbekistonda bu telefon birinchisi, hali chiqqaniga Xitoyda bor yo'g'i 10 kun bo'lgan. Endi esa obzorni siz bilan qilib, haqiqatdan ham bu o'sha puliga arziydimi yo'qmi, men birdaniga sharhlab siz bilan ketaman. Qani qulayroq joylashib oling, ketdik. Mana bismillah deb boshlaymiz. Bizni mana bunday turishda kutib olyapti. Kilonkachani olamiz. Qaysidir telefonlarda eslatyapti, to'g'risi esimda yo'q, kommentariyalarda izohni qoldirasiz. Ha, tashqi ko'rinishidan flagman telefon deya olmaymiz, oddiygina. Tiks ekranlarni yaxshi ko'ruvchilar uchun edge-larda bilasiz, g'ul bosilib qolib sal fantomni kasanya bo'ladi, xuddi ekran ishlamayotgandek bo'ladi. Men o'zim shu vaqtgacha birinchi marta ishlatganman Realme GT 5 Pro ekrani. Vodopad bo'lgandan keyin bitta qo'lingizda ushlab turasiz, nimanday qilyotasiz, ishlamayotadi. Bunda bunaqa holat bo'lmaydi. Так, endi maksimal darajada ekonom qilishgan. Bu yerda ko'rinib turibdi, haqiqatdan tekiskina. Bir tarafdan bir qarashdan iPhone'ga o'xshaydi. Bunday turburchi, qani stol ustidan. Hop. Pashti turar ekan. Так, 50 megapiksellik asosiy kamera, bunisi esa 8 megapiksellik Sony'niki oldi, 16. Так, spishka ham bu yerda joylashgan. Yaxshi. Dizaynga unchalik ham kuchli e'tibor berishmagan, no asosiysi DDR5 bu yerda azu turibdi va AMOLED 144 Hz'lik i Snapdragon 8 Gen 3 S. S pristavkasi bu ko'p qizimaydigan, sal kesilgan degan ma'noni anglatadi. Lekin bemalol AnTuTu da hozir yodimda chiqdi. Mana bunday ko'rsatkichlarni olyapti. Xullas, hozir men bunday bir ishlatib ko'ryapman. Haqiqatdan sensorlari juda ham ajoyib, tezgina ishlayapti. Keyin ochadigan bo'lsa, o'x, xitoyliklarni shu uchun yaxshi ko'raman. Birdaniga mana chihol, siz bemalol uni taqib olib turib, to' o'zingizga yoqqan chiholni buyurtma qilganingizcha bemalol ishlatishingiz mumkin va himoya plyonkasi bor. Bemalol qo'rqmasdan ishlata olasiz. Mana ekan. Qo'lda yaxshi turadi. Yoqdi, juda ham ajoyib. Gap yo'q. Так, и макулатурасы, e'tibor beramiz, kamgina yana ekologiya haqiqatda asrasadi. O'zi deyarli kerak emas, menimcha hamma odam ishlata olsa kerak. Pastki qismida buni simulator deyapti, и mikrofon, tipida mikrofon bor ekan, yana xitoyliklar yaxshi ko'radigan tarafim, bu IQ port. Bu bilan siz bemalol televizorlarni yoqib, konsollarni yoqib ishlatib o'chirishingiz mumkin. Men kundalik hayotda ishlataman, haqiqatan kerakli narsa. Pultni qidirib topolmay qolgan vaqtingizda. Keyingisi blachok,
xuddi o'zimni zaryadni qurilmasida Realme GT 5 Pro kida og'irgina 90 wattli, hech qisi yo'q, 7.3 amper berar ekan. Bilinyapti, haqiqatan sifatli og'ir narsa. Ux, simi ham ko'rinib turibdi, qalingina, mochnisi. Так, ага, manaki. Yaxshi. Naqd 8 amperli. Va simcha. Komplekt mana shulardan iborat. IQ'ning yana bitta yoqqan tarafi Redmi'larga o'xshab yoki Xiaomi'larga o'xshab turib, hech qanday prashivka qilish shart emas. Bu yerda birdaniga rus tili bor. Hech qanday qiynalmasdan rus tilini o'rnatib olganimdan keyin bemalol ishlatishni boshladim. Oldingidek prashivka qilish yoki bo'lsa boshqa narsalarga umuman o'rini yo'q. Xitoyning yangi telefonlari Xiaomi'ni ancha ortda qoldiryapti. Siz nima deysiz? Izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Xotiralarga keladigan bo'lsak, marhamat, 12 GB azurdan boshlab 16 GB azurga o'zingiz istalgan xotiralarni cho'ntagingizga qarab turib, mana shu yerdagi narxlar bilan xarid qilishingiz mumkin. Mana hozir IQ Z9 Turbo telefonini frontal kamerasida syomka qilyapman. Xonamiz ozgina yorug', lekin ozgina qorong'u, bilmadim qanday. Menimcha sifati ancha yaxshi bo'lsa kerak. Endi asosiy kameraga o'tamiz. Mana aziz do'stlar, endi esa kamera testi bo'lyapti. O'ng qo'l tarafda Realme GT 5 Pro deyarli 7 millionga olingan, chap qo'lingizda esa IQ Z9 Turbo deyarli 3 million 700 ga mana shu yergacha yetib kelgan telefonni o'rtasida qanday farq borligini siz bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ikkalasi ham 4K 30 FPS ni tashkil qiladi. Kamerada farqi bormi yoki yo'qmi? Narxida deyarli birga bir farqi bor. Salgina shoshilinmanmi deyman telefonimni olishimda. Nima deysiz? Izohlarga tushib turib o'z fikringizni qoldiring. Aziz do'stlar, agar sizlarga ham shu telefon ma'qul kelgan bo'lsa, pastdagi telefonlarga qo'ng'iroq qilib turib bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Dostavka butun O'zbekiston bo'ylab kelish vaqti o'rtacha 10 tede maksimal 25 kunni tashkil qiladi. Amerikasiga keladigan bo'lsa, qo'lingizga maxsus deklaratsiya beriladi va bu deklaratsiya orqali siz Beeline, UMS yoki UzOnline'larga borib turib, bemalol Amerikada o'tkazib olishingiz mumkin. 68 ming edi bitta sim kartasi, ikkitasi 130 ming atrofida, 140 ming atrofida chiqadi. O'ylaymanki, bugungi dasturimiz sizga ma'qul keldi. Agar ma'qul kelgan bo'lsa va shu joygacha yetib kelgan bo'lsangiz, izohlarga tushib turib yetib keldim. Akmal aka, rahmat, davom eting deb bizni qo'llab-quvvatlasangiz, biz sizdan juda xursand bo'lardik. Siz bilan Akmaljon To'rayev va Akmal o'z jamoasi edi. Keyingi dasturda uchrashguncha, xayr.